Toprak Dortmund'un Borussia'sını izle çimki hazır top cenemeden içinde Yashinkonya. İkinci dakikada hazır hesap açılışı mümkün idi. O'tkulay vaziyatga çıkıp bordi Zafar Polvonov va savol. Qay tariqa foydalana olmadı Zafar mana şu vaziyatdan. Qarang, Neftchi jamoasi himoyachilar bir lahzaga to'xtab qolishdi. Axir bilishadi, outdan top tashlanayotganda hech qanday ofsayd yo'q. Polev topni yuqoridan jarimadoniga yetkazib beradi. Top jarimadan uzatildi. Darvozabon Matesh ikkilanib harakat qildi. Zarba to'sin ustidan o'tib ketyapti top. Va bu biz bir necha bor aytib o'tgan Dostonbek Tursunov. Mana o'zini ko'rsatyapti. Maydonda hujum sifatida o'ynayotganligini eslatib qo'ymoqda Tursunov. Lekin hozircha gol yo'q. Darvozaga teskari holatda to'pga kelyapti va tezda aylanib zarba bermoqdi. Faqatgina noaniq. Mana shu edi. Hozir Abduqahhor Qojikmar to'pni jarimadonga yetkazib bermoqdi Zafar Polvonov. Bosh bilan zarba hozircha uchrashuvdagi eng xavfli vaziyatlar AGMK jamoasi vakillariga tegishli bo'lmoqda. Esingizdami, 2 daqiqada Shohnazar Norbekov to'pni yetkazib berganda Polvonov qanday vaziyatga ega bo'lgandi. Mana bunisida ham yana AGMK va yana Zafar Polvonov hozir maydonda asosiy ishni bajarayotganlar FIFA referi hamda linesmenlari Dilshod Karimov esa oliy toifali hakam Toshkent shahridan zarba hisob ochilmoqda Lutfulla Turayevning zarbasidan keyin 49 daqiqada Lutfulla Turayev. Hozir atayin men Kumikovga qaramoqdaman. Mana Kumikovni zaxirada o'tirganlar tabriklab qo'yishyapti. Bilasizmi, birinchi bo'limdagi harakatlar borasida Viktor Kumikov Lutfulla Turayevni bir necha bor qo'yib bergan paytlarini ko'rdik. Chunki chindan ham Lutfulla Turayevda pas berish borasida xatoliklar bo'ldi. Vaholanki u bugungi AGMK tarkibida eng tajribali futbolchilardan biri hisoblanadi. Aytdim-a, bahs davomida Shohnazar Norbekovning tezligiga ehtiyot bo'lish kerak, Neftchi vakillari deb bir necha bor ta'kidlab o'tdi. Mana o'sha tezlik bilan o'tib ketayotgan futbolchi. Va to'pni aniq tarzda bo'shliqqa yetkazib beryapti. Qani bu yerda Neftchidan tayanch yarim himoyachilari. Himoyachilar-ku butun diqqat e'tiborini himoya markaziga qaratishyapti. Mana bu yerda Shohnazar Norbekov markazga ham uzatishi mumkin. Shu bois mana shu nuqtaga e'tibor berilmoqda. Bu yerdagi bo'shliqqa kim javobgar tayanch yarim himoyachilari? Qani ular? Yo'q. Ukraning qarshi hujumini ko'rmoqdamiz. Norbekov jarimadan kirib bordi, markaz uzatdi Chemirtan. Bo'lib chiqdi, tezda to'p o'yinga kiritib yubordi. Mana har doim hozir nozir Shohnazar Norbekov Chemirtan 0-2. 63. daqiqada 0-2. Kim qo'riqlaydi, kim ushlay oladi Shohnazar Norbekovni? Hozircha hech kim. Va bu nimaning oqibati yuzaga kelyapti? Dostonbek Tursunov to'pni sherik uzatishda xatoga yo'l qo'ydi. Shukrali Bo'latov quvlab yetaman deb quvlab yeta olmadi. Baribir outga chiqib ketdi. Tezda to'pni o'yinga kirishyapti. Xo'p, mayli outga chiqib ketar ekan, tezroq joyini egallash kerak emasmidi? To'p o'yinga kirildi. Norbekovni Norbekovga qarab yurishyapti bir emas ikkita o'yinchi va bu yerda Norbekov bilib turibdi shu narsani. Va qoyil qoldi mana shu o'yinchiga. Boyagi harakatni uloqlamagan bo'lardim. Yonida turgan to'pni olmasdan uzoqroqda turgan to'pga qarab ketdi. Kimsanov bu safar zarba berib ko'rdi. Mana bu. Mana bu. Neftchining chinakamiga birinchi xavfli zarbasi. Jalil Kimsanov tegishli bo'ldi va 78 daqiqa kutdik mana shu zarba. Endichi Kimsanov birinchisida bo'lmasa ikkinchisida yetishdi mana shu golga. 79 daqiqada. Boya muxlislar uni qo'yib ham berishdi, to'pni to'xtata olmagan paytida, biroq balki mana shu gol jonlantirib beradi Neftchini. Tinglang Istiqlol stadionini ishqibozlar soni kam deb aytib o'tdim, lekin ular jonbozlik ko'rsatishmoqda. Mana shu bitta gol kerak ekan. Bu boyagi zarbasi Kimsanovning birinchi zarbasi. Baribir gol bo'lar ekan, mana shu zarbasi gol bo'lganda chiroyliroq chiqargan-a.
bitta xato. Agar zarba ko'ramizmi? Bor o'sha zarba. Yaqin burchakka yo'naltirilgan zarba va murakkabi bilasizmi nimada? Darvozaga yaqinlashayotganda to'p pastladi. Bermaydi, bermaydi Agimka futbolchilar yuqoridan kelayotgan to'pni. Abdumalik Abdullayev Chemirtan tezlik bilan oldinga qarab ketyapti. Shukurat Bo'latov bir o'zi Chemirtanga to'p uzatib darvozabon chiqdi. Mirniy. Penalti. Penalti. Ishlashdi mana shu penaltini Agimka futbolchilar. Ishlab olishdi. Lekin vaqt deyarli tugadi. Zarba esa aniq chiqmoqda. Zarba aniq chiqdi. Jovan Jokic Agimkaning 3-chi goliga mualliflik qilmoqda. To'g'risi Neftchi hisobni qisqartirganida yana hujumlarni kutgandik. Hujumlar bo'ldi ham, xavfli vaziyatlar ham bo'ldi. Lekin qarshi hujumda raqibni o'tkazib yuborishdi. Buruch. Qoyat Ravshan Ermatov hushtakni chaldi. Bahs yakuniga yetdi. AGMK chempionatdagi Superligadagi ikkinchi g'alabasini qo'lga kiritmoqda. Ochkolarni 7 taga yetkazib olyapti. Neftchining holati yanada murakkablashdi. Muhtaram do'stlar, biz